Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. 30 aprel, Ellikqal'a tumani, Bo'ston qo'y bozoridamiz. Bugungi narxnoma chiqdi, bir ertaga chiqamiz. Kanalda yangi obuna bo'lamiz, bir like bosib qo'yishni unutmaymiz. Necha bo'ldi qo'zilar, assalomu alaykum? Qo'zlama yeter buni 2228dan. 2200 dan boshimi? Mana, Arkadaşlar 28dan. To'la 28. 28 aytamiz, qaytamiz usta. Nechik bo'ladi? Dastlabki individual bormi? Ketaveramiz, o. Kelsak ketaveradi. Kelsak ketaveradi. Kattaroqlar ham bo'ladi-ku. Nomerini aytib bering. 88dan 660 83 24. Bulancha bular katta ekan-ku. Bu 3,5. 22 qaytamiz. 22 dan boshlanadi. Necha bo'ldi qo'chqa? Assalomu alaykum. 5 tanmi? Buna kichilari 3 so'm 32 so'm aytamiz. Kelishlar. 332. Bular 5 tan. So'raldimi? So'ralib turibdi. 42 43 dan so'ralyapti. Nechik bo'ladi buni uydan olsam bo'ladimi? Uydan olsam bo'ladi, Bo'stonda uyimiz. Bo'stonda aynan. Telefon nomer 97 dan 241 65 68. 97 ligini uydan olsam bo'ladi Bo'stonda. Necha bo'ldi bu qo'chqar? Aytilishicha 10 millionmi? Necha so'raldi? 6,5 mi? 10 million aytilib turibdi ekan mana. Shu yerdan oldingizmi ya? Yo'q, kelishmay turibdi. Oz qolib turibdi-ku. Bolasi. Necha aytildi? 2,5 aytdim. 2,5. Necha so'rab turibdi? 17ga so'rab. 17ga bolasini. Necha bu qo'zilar? 2 milliondanmi? Gelişip beremiz gayet. Bular ham 2 mi? Buni ham kattaroq. Bu ham 2 milyon. Bu ham 2 mi? Kelishib beradigan. Nechik bu izi bormi? Izi bormi izi? Havan bu. Dastlabkina. Dastlabki bu. Nomerini ayting. 99'luk bilan 921 1800. 2dan aytilib turibdi, kelishib beriladi. Izi bor, ha? Uydan bor. Jizzaxdan keldik. Jizzaxdan kelib turibmi? He. Izi bor ekan. Dumanqal'a. Dumanqal'ada. Choy. Bo'lmasa unday bo'lganda uni o'zi kelar edi. Assalomu alaykum. Necha bo'ldi bu qo'zilandi? 1600 dan boshlanadi. 1 million 600 dan boshlanami? Kattaroqlar 2 milliondan. 1 million 602. Ena bolam bormi? Yo'q, ina bola yo'q. Ena bola yo'q. Ina bolani Odilbek keldi. 1 million 600 dan boshlanib ketaveradi. Kattarog'ina qarab. Qo'ylarni oldingmi, olmadingmi? Yo'q, kelishmadi bu bilan. Bular uchun nomer aytib bering, har doimgidek bor-ku, Rahmatjondan ko'rsa kelishib beraverasiz. O, kelishib beramiz. 90 dan. 575 02 06. 34 bo'lsa beraveraman. Kamina yo'qmi? Yo'q. Men dehqon bolasiman, ya bir de 50 so'm berdi. Qo'shqancha bu? Assalomu alaykum. Jivonni chaqirib kelaman, kusel. 7 so'm. 7 so'm. So'raldimi? Bulancha deymi? Qataverma, mana qara. 37 dan. 37 dan. Ko'ringlar, beringlar hajivonni. Ya so'ragan yo'q, buni ham bor Qani necha bo'ldi bu? Bitmay turibdi, 8,5 so'rab turibdi. Ikkisinimi? Havo. 2 8,5. Necha bo'lsa ketacak? Sergina qilib turibdi. 200 mi 100 mi? Sergina qilib turibdi. 100 mi 200 mi? Havo ozgina. 200 o'xshaydi. Ustida turibdi ozgina. Ishlar bo'lyapti. 8 bo'ldi. Mana yetdim. Pul bilan ur. Buzmay bering. Buzmadim mana, buzmadim. Buzmay bering, yaxshi. Chekinib keldingmi? Qani uraman pul bilan. Kabinetga chiqing. Qani qo'shajagingiz, berajagingiz uring juda. Ozgina qattiqda yukam saramiz. Qo'shildi, qo'shildi. Uring. Qani kamerani bu yoqqa qaratib urib. Savdo uchunda. Necha bo'ldi Bassom aka? 3,5. So'raldimi? Ha. Nechaga? 3. 3. 3,5 aytib turibdi. Ayog'ini topma. Assalomu alaykum. Keling og'a. Necha bo'ldi bular? 3 milliondan baho aytib turibmiz. 3 milliondan aytilishi. Bir Ne? tekis qilsa. Qayerniki bu? Qashqadaryo Chiroqchi. Qashqadaryo Chiroqchidan kelibdi. Kelishib beriladiku. Dastlabkinang. Dastlabki shu Xorazm Qoraqalpoq. Xorazm Qoraqalpoq bo'lsa dastlabki ham qilamiz. Nomerini ayting. 93lik 812 52 10. Izi bormi? Bor, izi bor. Izi bor. Ekan 6 deb so'raysiz. Nechadan bo'ldi bular? 300 ming o'tib beraman o'sha. Bo'ladimi? Qaysini 300 ming? Epoyda. Uchoq chiqaryapti. Bunda chiqaryapti. Epo. Mamalar qalli qalli. Qani nechadan bo'ldi bular? Nechadan bo'ldi bular? Bular bir joyga 3 million 300 dan. Bir joy 3 million 300 danmi? Bir joyga 3 million 300 dan bo'lsa beriladi. Dastlabkina? Dastlabki bor. Bir joyga olgan obunachilarga. Ha, bir joy obunachilar bo'lsa o ketdi. Ha, ketdi. Nomerini ayting. Dastlabki 77lik 311 0103. Izi bormi? Izi bor 500 ta. 500 ta bor. Ko'rsating obunachilar. Reklama qilma qo'ydik. Aklab reklama qilma, uni qarang. Haqiqiy qora baxmal Samjun degan shu bo'ladi. Oliy turbanga qarab kelibman. Tozasi, o'ta originallari. Originali-ku. Original tozasi. Boyagi seleksiyadagi qo'yiladi. Mana nomerlarni aytdik. Nechadan bo'ladi? 3 million 300 dan 3 O, mollar ham bor ko'paydi aynan. Bu kim ekan, siz kim bu? Ana bola bu addinmi bular? Yo'q, bolalari shu. Ana bolang 3 ta aytib turibdi. Keling, bolalarni qarang. Shu yerda so'ngdan kelamiz, keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.